Do'stlar, legenda mashinamiz bo'lgan Nexia'da 98-yilga boramiz. O'sha paytlarni ko'rib kelamiz. Like, подписка bosib qo'yinglar. Hozir biz mashinani sozlab, yilni kiritib, tayyor holga keltiramiz. 1998-yil. Qani ketdik. Esinglardami, birinchi PlayStation chiqqan payt bolalarimni doim shu joydan topardim. Grafika o'sha paytda dahshat ko'ringan. Do'stlar, bilasizlarmi bu nima? Qaranglar, o'sha paytda shunaqa kassetalar bo'lardi. Yangi albomlar chiqsa qidirib topardik. Bu kassetalar juda qadrli edi. To'ylar xonadonlarda bo'lardi. Bularni o'yinga tushishini qarang, yig'lagis keladi ko'rib. Lekin men ham shunaqa o'yinga tushardim, ammo o'sha paytlarda bolalar mahallada to'p tepishardi. Hozir bolalar internetdan bosh chiqmaydi. O'shaning uchun bolalar sog'lom bo'lgan.